Faqat mana bugun ertalab ichmaganligingiz hisobiga yuragingiz sal tez urib qolyapti. Yurib keldim. Yurishingiz yaxshimi? Yurganingizda hansirab charchash yo'qmi? Ko'krak qafasingizda og'riq yo'q-a? Yursangiz, ovqatdan keyin yursangiz, balandroqqa yursangiz, unaqa charchab qolmayapsiz. Davlengiz ko'tarilmadimi o'rtada? 130 ga 50, 140 bo'lib qoldi. Yaxshi. Lekin undan oshiqcha baland ko'tarilmayapti. 60 ta kelgandim. Siz nima yozib berdingiz? Hozir yaxshi-da? Ko'kramda tekshiruvga chiqsam ham 130 ga 80 ekan holati işte. Yaxshi. Yurganingizda hansirash bo'lyapti. Hozir kamaydimi shularning? Hansirashim kamaydi. Bemalol yaxshi yuribsiz. Yaxshi ham oz toqmiz ishyapti. Bilmasa, dorisi ozdimi? Qani, bu bitta dori ichyapsiz. Bu yuragingizga ichayotgan doringiz sal ozdiradi o'zi. Ular bu qanday diabetda ham ichiladi, u kasalga dorilar ichiladi. Ba'zilar tushunmasdan bu sahrda dorisi ekan deb ham sizga aytishgan bo'lishi mumkin. Ha, yo'q, bu biz mana yurak tomonidan sizdan bu hansirab qolishingiz, charchashingiz shunga qo'shganmiz. Asli dorining bitta ta'siri bor, ozdiradi, nisbatan vesingizni kamaytiradi. Shu. Lekin hozir qarang, dori ichayotganligingizdan qarang, sizdagi holatda nima o'zgaryapti, nima o'zgarmayapti? Oldingi holatingizda. Bir xil yaxshi yuribman. Baysaga o'tmayapsiz, siz ko'rib chaqirganingiz yo'q, o'zi yaxshi yuribsiz. Ichib yuribman. Yaxshi. Bugun dori ichdingizmi, ichmadingizmi? Ichganim yo'q. Ichmadingiz. Kecha damdan tugadim bilan tezam. Yo'qayalar tugadi. Boraychi, unga qarab yozsa olyapti keldi. Bo'ldi. Endi bitta nima holat bor. Sizda biz 3 oy, 6 oyda bir marta xolesterin, qon tarkibidagi xolesterin tarkibini ko'rib olishimiz kerak. Demak, uning tarkibida yomon sifatli xolesterin, trigliserid shunaqa narsalar bor, shuni ko'rishimiz kerak. Uni ko'rishimizdan asosiy maqsad tomirda ichida oziqlanishni buzadigan asosiy shu xolesterin tarkibidagi moddalar hisoblanadi. Keyin siz ichayotgan doringiz biz to'g'ri beryapmizmi, yetarli bo'lyaptimi? Yetarli bo'lmasa, biz boshqa narsa qo'shishimiz kerak bunga. O'shaning uchun choy ichmay menga bitta topshirib turasiz, ro'zadan keyingi bo'lsa, iloj bo'lsa yozib beraman. Qanaqa topshirishingizni xohlagan laboratoriyangizda topshirtirib, shu natijasini menga ko'rsattirib berasiz. Lekin hozir yaxshi, dalangiz yaxshi, yuragingiz urishi yaxshi, boshqa muammo yo'q. Faqat mana bugun ertalab ichmaganligingiz hisobiga yuragingiz sal tez urib qolyapti. Yurib keldim. Lekin nima yaxshi holatingiz? Yaxshi, mana shu ichib yuribman. Ko'proq sahar yegan bo'lib, bunaqa yo'q dedim, ichyapman. Lekin yo'q, to'g'ri, ba'zi buni qanday diabetda ham ishlatiladi bu dori, lekin biz sahringiz uchun emas, sizda sahringiz yo'q. Biz yuragingizni holatini yaxshilash uchun qo'shganmiz. Bu dori o'zi tekshiruvdan chiqmadi. Sahringiz yo'q. Endi keldim, cho'l va kerak ekan. Sizga bu dori zarur kerak. Shuning uchun sizga qo'shganmiz. Shuni xudo xolasa ichib turasiz. Piyoda harakatingiz qanaqa? Ko'p yuryapsizmi? Ko'p yurasiz. Qancha Yuryapman. yuring. Siz eng kamida bir kunda 25-30 minut piyoda yurishingiz kerak. O'zingizni kundalik yurishlaringizdan boshqa yuring. Demakki, harakatsiz ko'p qolib ketib qolmang, yuring harakat. Demakki, sizda shunaqa harakatning kamligi ham quvvatsizlik beradi. Yurishni ko'paytiring.